Assalomu alaykum. Sizlar bilan doktor Boysunov Sohibnazar Nuraliyevich, igloterapeut, nevropatolog. Bugun sizlarga insult haqida ma'lumot beraman. Mana insult eng ko'p tarqalgan kasallardan bittasi. Uning ikkita turi bor: gemorragik ishemik, ya'ni miyaga qon quyilish va miyaga qon bormay qolish. Ishemik kislorod yetib bormasligi hisobiga kelib chiqadigan kasalliklar hisoblanadi. Insult hozirgi kunda juda keng tarqalgan 3-o'rinda turadi. Yurak qon tomir kasalliklaridan keyingi o'rinlarda turadi. Insultdan keyin insult bo'ldi, insult reanimatsiyada, intensiv nevrologiyada, undan keyin palatada yotib bemorlar chiqdi. Insultdan keyin birinchi o'rinda nima qilish kerak? Reabilitatsiyani yo'lga qo'yish kerak. Mana yuqoridagi videolarda nimada sizlarga ma'lumot berganman insult haqida. To'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Hozir mana shu insultdan keyin bizlar qanday reabilitatsiya qilamiz, nima qilish kerak, shu haqida sizlarga ko'rsatib beraman. Hozir bitta bemorimiz kelgan, insult olgan, ular bilan suhbat qildik. Mana bugun 9-kuni, dolisi rezultat bo'ldi. Birinchi kuni kelgan kun qanday bo'lgan, hozir qanday, shuni ko'rsatib beramiz va nima jarayondan keyin bularda rezultat bo'ldi, qanday effekt ko'rdi, shuni sizga ko'rsataman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz amaki? Yaxshi keldingiz. Qayerdan keldingiz? Qo'qon shahar. Qo'qon shahridan keldingiz. Amak nima bo'ldi? Insult bo'lgan edi. Necha yil bo'ldi? 2-3 yil bo'ldi. 2-3 yil bo'ldi. Nima shikoyat bo'lgandi? O'sha shikoyatingizni aytamiz boshida. Birinchi bo'lgan payt qo'lda uvush bo'ldimi, bosh aylanish bo'ldimi, oyoqda uvush bo'ldimi, yo quvvat pasayib qoldimi? Nima bo'lgandi o'sha holatda? Mana u yarmim qo'lim bilan oyog'im holat paydo bo'lib turib, o'shandan asorat qolgan. Hozirgacha o'sha paytda mana quvvatsiz bo'lib o'tib ketganda-ya, quvvatsiz bo'lib, oyoqda, qo'lda bir tomonda ishlamay qolish, jimirlashlar ko'p, shu holatlar saqlangandi. Nechini oldingiz, nima qildingiz? Bizgacha ham shu holatlar bordi-ya. Misol uchun oyoqlaringizda uvishish, qo'ldagi uvishish, boshda ham jimirlash bormidi? Boshimda bor edi, keyin tilimda nuqsoni bor. Nutqingizda qiynalayaptidingiz. Keyin tizzangiz ham og'riyaptimi-da? Keyin mana miyadagi gaplarni tezda birovga yetkazish qiyinlashyapti. Uji suslashib qolgansiz. Suslashib qolgan edi. Bo'ldi. Mana shu keldingiz. Bugun amakimlarning 9-kuni. Lechini oldingiz. Lechini olgandan keyin necha kundan keyin o'zgarish sezdingiz? Ikkinchi kundan o'zi uvushlar, nimalar hammasi kamayib davom etdi. Sezdimda. Ancha effekti bo'ldi. Boshdagi nimalar, gapni yetkazib berish, anglab olish bular ketdi. Oyoqdagi uvushlarchi, jimirlashlar, boyagi sezgi pastlayishlar, harakatsizlik, ular ham 3 kun, 4 kunda o'zi ancha tiklandi. Tiklanib qoldi ancha, bilinmay qoldi. Meniki qattiq uvushmasdi, yengil-yelpi uvushishi bor edi. Bu amakimlarda 2 yil bo'ldi. 2 yillar oldin insult, 3 yillar bo'ldi. Ishimizki insult o'tkazgan, endi mana sezgi markazida, sezgi, ya'ni qo'l oyog'ida uvushi, jimirlanishlar saqlanib qolgan. Bundan tashqari o'sha oyoqda quvvatsizlik bo'lib o'tgandi, quvvatsizlik nutqida kamchilik sezilgandi, nutqida buzilishlar bo'lgandi. Mana undan tashqari tizzangizda og'riq bordi, artroz, bu ancha yildan beri tizza og'rig'i bezda qilib, unga lechini olgansiz, ular yaxshi bo'lgan. Hozir mana shu amakimizni nina qo'yish jarayoni bilan davoladik. Nina oldi. Mana 3-kundan o'zi effekt sezdi. Mana shu jarayonlarni qaytamiz. Qaysi tochkalarga nina qo'yganimizdan keyin nervni tez uyg'otganmiz. Bu reabilitatsiya jarayonining maqsadi nima? Maqsadi bemorga dori ukollar qilgandan keyin aslida boshni qon tomirlar qonni suyultirish mumkin. Lekin baribir nervni uyg'otish uchun vaqt ketadi. Bular hozir immuniy kerakli o'sha asosiy nerv o'tgan joylarga, tochkalarga qo'yilgan ninani qo'yilgandan keyin tez rezultat bo'lgan. O'zi 2-kundan sezdingiz, 3-4-kundan ancha avvalgi holatiga qaytib qoldi. Agar dori ukollar qilganimizda bu jarayon bo'lmasdi. Mana shu paytgacha o'zingiz lechini olgansiz, nima qilgansiz, uvushlar saqlanib qolgan. Bo'ptimi? Hozir mana shu jarayonni ko'rsatib beramiz. Hozir amakimizga o'sha insultdan keyin nina qo'yganda qaysi tochkalarga qo'yiladi, nima qilinadi va qanday jarayon o'zgaradi. Qanday qilib shu tez uvishlarni qo'ldagi quvvatsizlikni yoki bo'lmasa tonusi oshgandan keyin
tezroq tiklanishda ko'rsatib beraman. Misol uchun effekti juda tez. Hozir bemorning o'zi ham aytdi, eshitib ko'rlangiz. Men shu biza qaysi tochkalarga qo'yganini hozir ko'rsataman. Men shu jarayondan keyin oxirigacha kuzatib borsalaringiz, xudo xolasa, yaxshi natija beradi. Mana hozir shuni xalq auditoriya ko'rib olishi mumkin. Mana hozir nina qo'ydik. Nina qo'ygandan keyin oldin bu 9-kuni bo'lgani uchun joylari mana qizarib turibdi. Bu yerda qon aylanish jarayoni juda tezlashgan. Mana ninalar tez uyg'otadi. Mana sezyapsizmi aka? O'zi sezib qoldingiz-a mana. Mana boshlarga qo'yamiz. Har bir nina qo'yilayotganda o'zining tochkasi bor. Tochkasiga qo'yilsa, effekt juda zo'r bo'ladi. Mana hozir ularda o'ng qo'l tomonda bo'lgan, shuning uchun boshning chap yarim shariga teri orqali ta'sir qilamiz. Teridan nervlarga ta'sir qilsak, u miyaga impuls kuchayadi. Misol uchun hozirgi kunda zamonaviy meditsinada TMS degan apparat chiqqan. Har xil nimalar, ya'ni TMS yo'naltirib, impuls beradi. Hamma impulslarni yo'naltirgandan keyin bular qo'l, oyoqdagi quvvatsizlik, uvushlar tarqaydi. Biz hozir o'shani nina bilan yo'naltiramiz. Tabiiy usulda xavfsiz, effekti zo'r. Mana hozir ko'ryapsiz. Ko'proq bularni chap tomondan nimalarni qo'zg'atamiz. Mana hozir nervlar yotib olamiz. Bo'ldi. Mana eng katta nervlar o'tgan, qo'l oyoqqa keladigan nervlar. Mana shularga qo'yamiz. Mana joylashgan. Mana. Amak, sezyapsizmi? Qo'lning uchigacha ketyaptimi? O'zining tochkasiga qo'yilsa, rezultat yaxshi bo'ladi, sezyapsiz. Tok urganday bo'lyaptimi? Mana. Bo'ldi. Keyin har bir qayoqqa ketyapti? Oyoqning uchigacha boryaptimi? Mana oyoqning uchigacha boryapti. Hozir tok beramiz. Tok yanada jadallashib beradi mana. Qo'llar qimirlayapti. O'sha tochkasiga bela mana qo'l, uch, oyoq to'xtang. Harakatlar yaxshi mana. Mana sezgilar uyg'otib tashlaydi ana. Mana hozirgi jarayonimiz ko'rsatib berdik. Men shularda o'zining tochkasiga qo'yilgandan keyin ramay nervning o'ziga boryapti, nervning yoniga. Ya'ni periferiyadagi nervga borgandan keyin, ya'ni boshdan chiqib ketib, bosh va orqa miyadan tarqalgan nervga borgandan keyin bu yerdan katta-katta nervlar o'tgan. Shu nervga qo'yildi va stimulyatsiya qildi, qo'zg'atdik. Bular obratni miyaga borib uyg'otadi miyani. Ishla degan informatsiya berib, mana tez effekt beradi. Misol uchun yuzi falaj bo'lib qolgan, qo'lda falajlik bor, oyoqda falajlik bor. Ko'p nima dori, ukol kabinasi qilmaganmiz. Ninaning o'zi bilan ham men shu ukol kabinasidan natijasini olganmiz. Ya'ni bu yerda xavfsiz, o'zingiz ko'rdingiz, hammasi nina bilan, dori darmonlari yo'q. Bo'ladi tabiiy dorilar, damlamalar qo'shib qo'yiladi. Qo'shimcha bitta ikkita, misol uchun nimalar bo'lishi mumkin, ich qotishi mumkin yoki bo'lsa aslan insultlar ich qotib qoladi yoki boshqa qo'shimcha kasallar bo'lsa qo'shilishi mumkin bitta ikkita. Aslovni nina bilan men shu sezgilar yo'qolishi, tonus bo'lib qolishi, spastik tonuslar deymiz. Shularni nina bilan yechamiz. Buning ta'siri qanday bo'lyapti? Mana hozir ninani qo'ydik. Mana burayapmiz. Bu uyg'otyapti. Nervlar uyg'otyapti. Ikkinchi ta'sir bor. Mana spazm berib qoldi, qattiq, insultdan keyin qo'li qattiqlashib yoki bo'lsa harakat qiyinlashib qoladi. Unga qo'yib qo'ygandan keyin o'zi ma'lum muddat bor, 20 minutdan 1 soatgacha kasallik darajasiga qarab qo'yib qo'yamiz. Qo'ygandan keyin o'sha yerdan mushaklarni bo'shashtiradi. Bo'shagandan keyin tabiiy ko'rib turibsizki, mana shu spazmlar, tonuslar hammasi yo'qoladi. Undan tashqari
kontraktura ko'p holda yelka bo'g'imlarda kontraktura bo'lib qoladi. Ya'ni insult olgan bemorlarda. Uni ham kontrakturani oldin oladi. Mana mushaklar yumshab turibdi. Harakat, ya'ni impulslari harakatini kuchaytiradi. Ya'ni nervlar uyg'onyapti. Ya'ni bu yerdagi bo'g'imlari harakatini kuchaytiramiz va bu bo'g'imlarning o'ziga ham nima qo'ysak, bu yerda kontraktura bo'lib qolishining ham oldini oladi. Mana shular. Rahmat amaki, xudo xolasa rezultat oldingiz mana 10 kunda. Inshaalloh yaxshi bo'lib ketasiz. Faqat o'zingiz ehtiyot qilib turasiz, sog'lig'ingizga qarab turasiz. Xo'p? Agar kimda insultdan keyingi muammolar bo'lsa, qanday insult bo'lishidan qat'iy nazar, qo'lda falajlik bo'ladimi, uvush bo'ladimi, spastik tonuslar bo'ladimi yoki bosh aylanishi bilan keladimi? Bizning klinikamizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Almaz Medline klinikasiga. Sizlarga qo'ldan kelgancha yordam qilamiz. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Biz sizlarga savollaringizga alohida javob beramiz. Sizlar bilan doktor Boysun Soxnazar Nuraliyevich, nevropatolog igloterapevt. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.